Hammalarga assalomu alaykum. Hurmatli tomoshabinlar, kanalimiz a'zolari va kanalimizga birinchi marta kirayotgan mehmonlar. Yangiliklarni berishda davom etyapmiz. Mana bugun ham ajoyib bir yangiliklar bilan chiqdik. O'ylaymanki, sizlarga manzur keladi degan umiddaman. Xo'sh, kimda-kim endi kanalimizga kirgan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Yaxshi yangiliklardan biri bo'lmiş. Bugun shu poyezdlar haqida, i deportlarni ochilayotganligi haqida Braziliyalik mingta O'zbekistonlik va Braziliyalik mingta Tojikistonlik fuqarolarni deporti ochilganligi to'g'risidagi xabarlarni batafsil sizlar bilan hozir bir bo'lishib o'taman. Xo'sh, bittadan like bosib qo'ygan bo'lsalaringiz, demak, hozir yangiliklarni boshlaymiz. Ba'zi kimlandir xabari bordir, kimlandir xabari yo'qdir. Haqiqatan ham ochildimi, yo'qmi deb savollar tug'ilyapti. Bu mavzularni poyezd bilan deportlarni ochilishi to'g'risidagi batafsil aytishdan oldin eslatib o'taman. Hozir mana ko'rib turibsizlar, uje tindirmasdan Moskvada reydlar bo'lyapti va nafaqat Moskvada, barcha shaharlarda uje reydlar bo'lyapti hujjatsiz yurganlarga. Endi kimda-kim hujjatsiz yurgan bo'lsa, to'g'ri deport bo'lyapti, faqat 31 dekabrgacha dokument qilsa bo'ladi degan bir gaplar bor. Shu gaplarga to'liq qilib, tushunarli qilib aytishga harakat qilaman. Kimlar 31 dekabrgacha dokument qilib biladi? Bular 30 sentyabrgacha registratsiya, ya'ni o'sha propiska bilan yurgan bo'lsa, kimda-kim 30 sentyabrgacha propiska bilan yurgan bo'lsa, ularga patent qilmasdan turib propiska qilgan bo'lsa faqat ular 31 dekabrgacha patent topshirishga imkoniyati bor. Sentyabrdan oldin ham dokumentsiz yurgan bo'lsa, keyin yanada qonunda cho'ziladi. Hali dokumentsiz yuraveraman, patent to'lamasdan deganlar. Endi ular hech qanaqa dokument qila olmaydilar. Faqat shu sentyabr oyigacha qonuniy, hech bo'lmasa pasport stolidan patent qilmagan bo'lsa ham, registratsiyasi bilan sentyabrda 30 sentyabrgacha tugab qolgan bo'lsa, o'shalarga yana imkoniyat berilgan. Patentga topshirib, shu Rossiyadagi qonuniy ishlashini, faoliyatini muvofiqlashtirishga o'rta oladi. Ikkinchi masala, mana ko'pchilik avia biletlarni reklama qiladigan kanallardan ham ko'rib turishgandi. Amnistiya bo'lyapti, deportlar ochilyapti ekan deb. Bu narsa haqida hozir mana bu yerda ham statyalar yozilgan ekan. Plus hech kimga ishonmanglar, deportingni ochib beraman. Deportingni mana ochib bilaman, advokat tanishim bor, tashqi ishlar vazirligida tanishim bor. Xullas, sizdan faqatgina pul oladi, hech qanaqa natija bo'lmaydi. Shuning uchun bunaqangi mashinangizdagi uchamaslik uchun hech kimga pul bermang, ishonmang. Agar sud orqali deport bo'lgan bo'lsangiz, hech qanaqa imkoniyat yo'q bu narsani ochishda. Plus mana O'zbekistonning 150 mingta fuqarosi Rossiya kirishga ruxsat berildi. Rossiya Federatsiyasi Ichki ishlar vazirligi taqiqi bo'lgan 150 ming O'zbekistonlik va 150 ming Tojikistonlik mehnat migrantlari uchun mamlakatga kirishga ruxsat berdi. Chunki ishchi kuchi haqiqatan ham yildan yilga talab oshib borayotgan sari deport ham shunaqa ko'payib ketyapti va ochishga qaror qilishgan. Rossiya Federatsiyasi migrantlar rahbarini Vadim Kajinov ma'lum qilishicha, yuqoridagi migrantlar toifasiga faqat ichki ishlar vazirligi taqiq qo'ygan fuqarolar kiradi. Ya'ni sud qarori bilan taqiqqa tushganlar uchun Rossiya chegarasida belgilangan muddatga qadar yopiq hisoblanadi. Prosta vaziyatlar bo'ladi, sudsiz deport qilib yuboradi. Necha narsa deb qo'lam qo'ymaysiz, o'sha paytda sud bo'lmaydi, deport qilasiz. Yoki bo'lmasa, bundan mana shu 1 yil, 2 yil pandemiyadan oldin bo'lgan voqealarga qaraydigan bo'lsak, Rossiyada dokumentsiz yurib turib, O'zbekistonga 3 oy bo'lib, yana 3 oydan keyin yana qaytib keladigan odamlar juda ham ko'p edi. Mana shularni sudsiz zapret qilgandi, vidvarenie deport qilgandi, ya'ni chegarani o'zidan qaytarib yuborgandi sud qilmasdan turib. Mashina bilan kelganlar, poyezd bilan kelganlar, samolyot bilan kelganlarni sudsiz, prosta sen kirishga ruxsat yo'qsan deb tushirib qoldirgan, orqaga qaytarib yuborgan odamlar bor edi. Mana shu odamlarnigina faqat deportlari ochilgan. Kimda-kim o'sha Rossiya ichida bo'lib turib, ichki ishlar olib borib, buni sud qilib, sud bilan как положено deport qilinganlar ochilgani yo'q. Yana bir marta o'sha ochib beraman deganlarga ishonmanglar. Hozir mana shu videoni tagida, opisaniyasida sarlavhani ustiga bossalaringiz, men o'zim deport qanaqa qilib tekshirish to'g'risidagi silkasini qoldiraman. Mana shu silkaga kirib, 3wfmsservix.gov.ru saytiga kirib,
Öz tarzı deportlarınızı pasport danneleriniz bilan, pasportlarınızı olup durup, pasport rakamları bilan konkretni ishonch hosil qilib turib, tekshirib olishlaringiz mumkin. Mana shu Rossiyaga kelmoqchi bo'lganlar yoki zapret bo'lib, kutib yotganlar zapretini ochganlar. Xullas, aniq sirkalan shu yerda qoldiraman o'rtoqlar. Endi esa yana yaxshi yangiliklarimiz bor edi. Poyezd haqida ham juda ko'pchilik aytyapti. Mana hozir o'sha spiskalarni tuzib boryapmiz. Rosa ko'plab spiskalar bo'lib ketgan. To'g'risi, bu yerda ham bor, bu yerda ham bor. Bu yerda ham bor ekan. Mana shu xudo xolasa imkon boricha hammalaringizga mana shu Rossiyani qaysi shaharlarda murojaat qilayotgan bo'lsalaringiz, hammalaringizga imkon qadar mana shu narsani biletlarni shu yerda yozib qoldirmab, shularni olib berishga yoki telefon qilib olinglar, vaqtlaringiz bo'lsa o'zbek qissalaringiz deb aytishga harakat qilaman. To'y hashamlari bor, kimdir maraka qilmoqchi, kimdir qizini o'g'lini uylantirmoqchi. Xullas kalom, hammani o'zining bir sababiga ko'ra ketadi O'zbekistonga. Xuddi shuni ma'noda aytganda, sizlar xudo xolasa sizlarga mana shu yangiliklarni birma-bir yetkazaman o'rtoqlar. Mana shu yerda hozir spiskada turibdi, уже spiskadan xudo xolasa Koli aka birinchi o'rinda Volgograddagi opaxonlar va ularni birinchi o'rinda xabardor qilishgan. Xullas hammani xabardor qilaman, hech kim xabarsiz qolmaydi. Shu bir vaqtni o'zida harakat qilaman. Bu yerda nima gaplaman? Tashqi migratsiya agentligi matbuot kotibi. Ana eslardan chiqmasin. Yana bir savol mana shu o'rinlarda sizlarga aytib o'taman. Ikki fuqarolik haqida. Misol uchun Tojikiston fuqarolarida dvoynoy gravizatsiya bor, O'zbekistonda yo'q. O'zbekistonda mana shu ikki fuqarolik haqida javobgarlik belgilanmoqda ekan. Shu narsani eslaringizdan chiqarmanglar. Ba'zi xorijiy davlatlarga ikki fuqarolik qonun bilan taqiqlangan sababli amaliyotda O'zbekiston fuqarolari orasida ham chet mamlakat fuqaroligini qabul qilish holatlari uchramoqda va amaldagi qonunlarga asosan fuqarolarda ushbu fakt yuzasidan davlat organlariga xabar berishlari majburligini eslatib o'tyapti. Kelgusida bu kabi holatlarga yo'l qo'ymaslik va fuqarolik mas'uliyatini oshirish maqsadida Qonunchilik palatasi yalpi majlisida O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlarida o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi ma'qullandi. Qonun loyihasida quyidagilar nazarda tutilmoqda. O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi bo'lgan va chet el davlat fuqaroligini olgan shaxslar chet davlat fuqaroligini qabul qilgan kundan boshlab 30 kun davomida, 30 kun ichida o'zini yashab turgan shahriga xabar berishi kerak. Shu tomon Rossiyani fuqaroligini olib Qozog'iston, Turkiya, Kanada, Amerika, xullas qayer bo'lsa, Turkiya ham shu narsa haqida 30 kun ichida olgan kundan boshlab 30 kun ichida o'zini yashab turgan migratsiya agentligiga, ya'ni O'zbekistonga xabar berishi kerak bo'ladi ekan. Shunaqa. Bo'lmasa, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks O'zbekiston Respublikasi fuqarosi tomonidan chet davlat fuqaroligini olgan haqida belgilangan muddat xabar bermaganligi uchun javobgarlikka tortiladi. Hozircha qanaqa javobgarlikka tortilishi aniq emas. Xullas kalom shunaqa gaplar. Poyezdlarga aytdim, aytganimdek endi xudo xohlasa Mansur aka, Sadulla aka, Koli aka Dog'istondan, Stepnoydan, Chorniy yardan, Samandar, Nematjon, Bag'danjon. Xullas shunaqa gaplar. Hamma narsaga xabar beramiz. Endi xudo xohlasa ertaga nima haqida video qilaman? Rossiyada bo'layotgan vaziyatlar haqida. Agar kimda kim yaxshi ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsa, kimda kim ko'proq bitta narsani so'rab qolsa, kommentariyada yozib qoldirasizda, shu haqida video qilishga, ma'lumotlarni olib sizlarga yetkazishga harakat qilaman o'rtoqlar. Nima deymiz, yana qo'llab-quvvatlaganlarga rahmat. O'zingizni ehtiyot qilasizlar. Xudo xohlasa endi mana shu yaxshi yangiliklarimiz bilan sizlarga yana murojaat qilamiz. Poyezdlarimiz haqida ham 3-4 video qildim. Hozir mana shu yerda yozilgan pashta bir 60-70 odam bor ekan. Mana shularga xabar berib, biletlarni olib berishga ham ba'zi birovlarga yordam berishga harakat qilamiz o'rtoqlar. Xotirjam o'tiraveringlar. Kuni-tun mana shu internetda o'tiribmiz, vokzallar bilan bog'lanib turibmiz. Telefondan, kompyuterdan, xullas yangilik kutib o'tiribmiz. Xabar berishlari bilan traz chiqamiz, portlatamiz, biletlar sotuvga chiqdi, do'stlar, davay, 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 davay bo'ladi. Yaxshi-yaxshi joylardan, pastki joylardan
O bundan şöyle hamasiga bir vagon qilib nasib bo'lsa kuzatib qo'yamiz. Shunaqa gaplar edi xullas bugun o'rtoqlar. Kommentariyada fikrlaringizni yozib qo'yasizlar, savollaringiz bo'lsa savol berib qo'yasizlar, savollaringiz bo'lmasa yaxshi yangiliklar uchun o'zlaringizni munosabatlaringizni bildirib qo'yasizlar o'rtoqlar. Yana ko'rishamiz. Ertangi xudo xolasa videoda sizlarga aytaman, qanaqa qilib deport tekshirishda video darslar qilib ko'rsataman. Shunga qarab har kim o'zi hech kimga paynetga borib yoki bo'lmasa boshqa bir kimlargadir iltimos qilib deportini tekshirish uchun pul berish emas, o'zi samostoyatelni, ya'ni o'zi mana shu общий доступный narsa. Mana telefonda ham bo'ladi bemalol, telefonda ham xuddi shu narsani tekshirishlaringiz mumkin. Qiyinchilik joy yo'q hech qanaqa. Просто Яндексга yoki Google ga kirasizlar, любой bir brauzerga kirgandan keyin yozasizlar, просто FMS Cervix chiziqcha go.ru deb yozsalaringiz, keyin shu yerda chiqadi, проверка действительности не разрешено въезд на территорию Российской Федерации deb yozadi, o'sha bo'limga kirasizda. Просто pasport danalaringiz terishga yozuvlar chiqadi, o'sha yerda pasport danalarini terasiz, oxirigacha to'ldirasiz, anketani 2 daqiqa vaqtingiz oladi telefonda. Kompyuterda 30 sekund. Xullas tekshirasiz, i всё, o'zingizga ishonch hosil qilgan holda Rossiyaga kelishlaringiz mumkin bo'ladi. Yaqinlaringizga ham o'zlaringiz xuddi shunday tekshirishlaringiz mumkin bo'ladi. Hammalaringizga xayr, yana videolarda ko'rishguncha sog'omon bo'ling. Sizlar bilan Volga Migrant kanali Ravshanbek bo'ldim.